Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Xudo xohlasa, endi aerofil kotelimiz ham tayyor bo'ldi. Qozonda очистка ga o'tadi. Yana полный ko'rishlaringiz mumkin, shunday turib очистка etiladi. Shunday turib hamma vaji birin-birin yechilib, сальник lar ham tozadan qo'yiladi hamma vaji. Endi bittani eshiklarni ham yuvib, tozalab, очистка etib taxladik. Hozir tekshirib, проверка etib, стенд ga qo'yib, yoqib, klientga berib beramiz. Yana shunday bo'ladi очистка etilishi. Xizmatlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz murojaat uchun. Sog' bo'linglar. Hozir yana стенд ga qo'ydik. Проверка, kotelimiz yonib turibdi. 57 temperatura. Полный очистка etib, hamma vajini taxlab ishlatib qo'yibmiz. Hozir, xudo xohlasa, klientimizni chaqirib beramiz. Ishlatib turibdi. Shunday xizmatlar bo'lsa, murojaat uchun ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Xorazm Santexnik servis 3077.